Donorlik bu fidoyilikdir. Aslida insoniylik namunalaridan biri hisoblanadi. Davlat tomonidan ro'yxatga turadigan sog'lom kishilar og'ir kasalliklarga chalingan bemorlarning misoli najot farishtasidir. Joriy yilning 9-13 sentyabr kunlari Yuksalish harakati hududiy qon quyish markazlari bilan hamkorlikda mamlakatimizning 14 hududida qon topshirish aksiyasi o'tkazmoqda. Ushbu aksiya viloyatdagi jamoatchilik tashabbusi bilan tashkil etilyapti va viloyat hokimligi umuman mana davlat tashkilotlari ko'magida, hamkorligida, qo'llab-quvvatlovida o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirimizga hozir mana shu start berish uchun yig'ilganmiz. Tadbirimizga mana bugun viloyatdagi faol jamoat tashkilotlari rahbarlari mana o'tiribdi. Bundan tashqari faol yoshlar, yoshlar agentligi, yoshlar ittifoqi, shuningdek mana hamkor davlat tashkilotlarimiz, viloyat hokimligi huzurida jamoatchilik kengashini a'zolari va bir qator mana shu viloyatimizdagi faol fuqarolar ham to'g'ridan-to'g'ri bevosita ishtirok etyapti. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, aholining qon tarkibiy qismlariga bo'lgan ehtiyojini qoplash uchun donorlik soni 1000 aholiga kamida 10 yoki umumiy aholining 1%ini tashkil qiladi. Qon topshirish orqali ko'plab insonlarning hayotini saqlab qolishga erishiladi. Shuningdek, aksiya jamiyatda o'zaro yordam madaniyatini ham shakllantiradi. Biz bilamizki, butun mamlakatimiz bo'ylab har kuni 100 ortiq turli xil jarohatlar demak natijasida mana shu qonga bo'lgan ehtiyoj sezilmoqda. Albatta, bugun Qashqadaryo viloyatida ham mana shu keng jamoatchilik tashabbusi bilan mana shu biz donorimiz qon topshirish aksiyasi o'tkazilmoqda. Bu aksiyani o'tkazishdan asosiy maqsad nima? Asosiy maqsad mana shu aholi o'rtasida beg'araz donorlik madaniyatini rivojlantirish, shuningdek donorlik harakatini keng jamoatchilik vakillari bilan demak, ommalashtirish, hammani bir mana shu maqsad sari birlashtirishdan iborat. Donorlik vaziyatdan kelib chiqqan holda turli toifalarga bo'linadi. Ulardan biri beg'araz donorlikdir. O'tkazilayotgan bu kabi sababli tadbirlar murakkab operatsiyalardan so'ng og'ir jarohatlar olgan yoki saraton kasalligiga chalingan va qon quyishga juda muhtoj bo'lgan betob odamlarni qo'llab-quvvatlashga xizmat qiladi. Zero savob ishni har kim har kuni qilishi kerak.